Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan men Imronchik. Bugun biz o'sha yagona zo'r yo'ldan o'ynaymiz. Portaldan aytuvdim, yangi ko'rayotganlar bizani kanaldan rozi o'tgan safar pastroq gapiruvdim. Eshitilmagan bo'ldim. Bu safar ham eshitilmasa xafa bo'lmaysizlar. O'tgan videoda обзор qiluvdim. Yangilarga hozir ko'rsataman. Rahmat sizlarga, 11 ta obunachi yig'di, 11 ta. Qaranglar, endi stol, pastda birinchitada sanduq, sanduqda uchta obsidian, bitta изумруд topildi o'tgan videoda, 49 ta mol go'shti, chili bir marta yasab qo'yganman ko'tlarga o'xshab. Keyin bir stak, ukam. Keyin yana bir stak temir. Bir stak ham bo'ladimi? Terganman. Hozir ko'rsataman. Temir kirkam sinib qoldi. Temir kirkam hozircha uchta dona kerak. Cho'pim ham yo'q. Bo'ladi, yaxshi bo'ladi. Алмаз кирка ham bor unda. Boya ekin boy hozir mana bular kartoshkalar chiqaryapti. Olib kelamiz. Ikkinchi sayt ko'rsatib keling. Ikkinchi saytdan yotadigan joy, to'qqizta jum yig'ganman shunda. Man uchinchi saytda ham bor. O'rtoqlarim bilan o'ynasam, mana man ekinzor yasaganman. Obunachilarim ko'rmagan, o'tgan qismda ham olganimda bo'lmaydi deganda YouTube. Ko'plar. Ko'pga ham hayronsizlar. Keyin sizlarga aytmasa bino qurib qo'ydim. Xafa bo'lmaysizlar. Endi hozir обзор qilib chiqaman binoni ham. Ideal bino. Башня da, башня ko'rib o'tiraman. Odamlar nima qilyapti deb. Suv yetmay qolibdi. Voy. Mana shu boya sindirib qo'ydim. Sakrab sindirib qo'ydim, sakrab ustiga. Lekin zo'r chiqyapti u ham. Grannyni levelda hech kim anaqa qilmabdi. Grannyni qiyinligi o'toringlar, nima qilay, levelda Granny Minecraft. Shu video uchinchi qism chiqaraymi yoki level devil o'ynaymi yoki Granny. Lekin men mana shu o'yinni level devil Granny bemalol o'ynayveraman. Grannyda ko'proq vaqt ketadi. Men 10 minutdan oshiq bo'lmaydi. 10 minutda tugatolmaymizda. Lekin bunday professional bo'lsa odamlar yutib ketish imkoniyati katta. Ikkita joyim kartoshka bo'lsa, 23 ta kartoshka bor hozir. O'sha videoda 10 ta like, 20 ta obunachi dedim. Sizlar baribir like подписка bosmayapsizlar dedimda qo'yib yubordim shu videoni. Nima qilaman? To'g'rimi? Sizlar ham ko'rib, kim videomni like bosa dedimda qo'yib yubordim shu videoni. Bu videoda agar 5 ta like bilan 5 ta obunachi yig'aydi. Hozir kelaman. Keldim, o'rtoqlar. Kutubxonada ham. Проверьте свой вокальный диапазон. Выберите песню, подходящую Bor. Katta. Pasaytiryapmi? Bo'ldi, ukam narsani ko'ryapti. Baland qilib. Yana 4 minutcha bo'ladi video. Hozir 4 minut ko'rasizlar. Videoni tugatib yuboramiz keyin. Portalga tushib kelamizmi bir? Asal o'tay. Bu yerda qizlarim tursin. Холодильник da как. Rul ham turaveradi. Hozir narsa qurmayapman. Ko'mirlar hammasini qo'yib qo'yaman. Temirim ham bor ekan uni ostida. Ko'mir ikkitami? To'rtta oldim. Yetadi 16taga. Senga bitadi. Keyin 16ta ko'mirim, temirim tashsam temir bo'ladi. Hop, endi ketamiz. Обзор qilmaymanmi? Boshdan qaraylik. Hamma joyda oyna. Ikkinchi etajga chiqishda ham oyna. Ikkinchi etajda ham xuddi shunaqa, hammada shu ahvol. Faqat tepa etajda sizni qarang, o'zimda qurolmagan narsamni выживание da qurdim. Qaranglar, qaranglar manzarani. O'lsam nokautman. O'rtoqlar, nima qilib qo'ydim? Aura, aura. Ahrora, Babrello, aura, abuser. Aura. Ko'rasizlarmi? Qaranglar, aura. Oxiri tez boradi. Chiqib ketib qolamiz. Shunaqa qilaman, taqsiran olaman desizlarmi? Asabiylanma. Bu urmaydi-da mana. И bola to'xtabdi. Ursam lekin itaradi, qaranglar. Ha, endi armiyasini olib keladi. Armiyasini olib keladi. Ah. Topolmaydi armiyasi. Bemalol so'raman. Vuy, ana topib ketdi mani. Vuy, yana. Shunaqa yana 2 minutcha video bo'ladi. 2 minut zeriktirmayman. Ishoninglar, zeriktirmayman sizlar. Sizlar просто like bosib, поддержка qilsanglar zerikmaysizlar. Aura videolardan aura. Ikkinchi qismi bu наоборот olmadim. Bu videoni to'rtinchi qism, uchinchi qism bo'lsa, yo'q. Bo'lishi uchun aytgan shartlarimni bajarasizlar. 5 ta obunachi, 5 ta like, 10 ta obunachi, 20 ta bo'lishimiz kerak. Yoki 30 ta qilib qo'ysanglar, uchinchi qismi like. Like ham kerak, like ham bosinglar. Like bossanglar, qanday zo'r video olaman. Ana zo'r Granny o'ynayman. Level Devil o'ynayman. Keyingi video Level Devil Granny yozib qoldiringlar. O'zim Level Devil o'ynayman. Hozir kelaman. Hozir 15 minut video bo'ladi, 15. Keldim mana Level Devil. Yoki bunaqa deb yozaveringlar. Videoni tugatdingmi ekan? Kechqurun bir urushamiz. Ha, water dropperman. Bo'ynaman, dream bo'ldim. Shunda ikkinchi etajdan qilaveraman. Bundoq chiqib bitta sakrab suvga tushdim. Qarang, chiroyli uyim. Bitta uyni qurdim. Uchta odamga-da. O'rtoqlarim bilan o'ynamasam, o'rtoqlarim duyo. Ashula eshityapsizlarmi sizlar ham shu ashulani? Kam eshityapti. Ertalab bo'ldi. Hali uxlamadim. Uxlovdim. Almas topish edi mani niyatim. Almas hali topolmayapman lekin. Sindirib chiqadi degan umidda. Keyingi video videoni shu joyda tugataman. Hammaga xayr. Like, podpiska bosing, levelda kirang Minecraftni yozib qoldiringlar. Hammaga xayr.